Alloh sizni baxtimizga sog' qilsin. Mashinani qayerdan urib olding? Yo, yo, ja urib olmadim. Sal turtib oldim xolos. Agar dunyoga qayta kelsam-u, turmushga chiqadigan yoshga kirsam-u, magar sizdan sovchi kelmasa, o'zim sizga sovchi qo'yib bo'lmasin, tegib olgan bo'lardim. Akinga qancha berding? Bu safar ko'p emas, 2000 berdim. 5 oy ichida qaytararkanlar. Hoy. 5 kunlik dunyo. Maza qilib mani davrimda yashang. Agar xohlasangiz, o'rtoqlaringiz bilan toqqa chiqing. Ey, stop. Plastikda pul qoldimi ish qilib? Baribirga ham o'zingiz olib berardingiz-ku menga, to'g'rimi? Shuning uchun o'zim ovora qoldim, lekin ichida qoldi. 150 ming so'm tomizg'iga. Menga qarang adasi. Men sizga cho'ri bo'lish uchun erga tegmaganman. Ovqatni o'zim qilsam, idish tovoqlarni o'zim yuvsam, kirli o'zimga. Nima degan gap bu? Ya Rabbi, o'zingga shukr. Onasi, bo'lar ekan mana. Shunaqa xush xabarlar bilan kelsang. Nima?